Bola telefon qilgan. Boshqa kim qilishi ham mumkin. Telefon qiladida. Ha, telefon qilgan, telefon. Seni hali militsiyaga beramiz. Bu jasad uchun qasos olamiz. Bu meni do'stim edi. U qishloqilar gapiraverib kechasi bilan meni uchratmadi. Nima, uyim oldiga jasadni ko'rib qolishdimikin, a? Buncha ko'rib qolishgan hozir. Yaxshisi men qurollarimni olib chiqsam. Revolverni ham, hop, revolverni o'qini ham olaman. Ana. O'qlangan. Buni kecha o'qlagan. Ha, блядь, qani. Qishloqlar, nima bo'lyapti? Bu kim bu? Kim bu? Bola seni o'ldirgansan. Yo'q, mana Bobomurod, nimaga mendan to'nkayapsizlar? Murod seni o'ldirgansan. Tan ol, bo'lmasa militsiyaga beramiz. Buni men o'ldirmaganman, ahmoq qishlog'i. Buni kim o'ldirgan? Men bilmayman hattoki. Bu meni uyimni oldida tursa, men o'ldirgan deyaverasizlarmi? Buni maytga qo'yib qo'yinglar. To'g'ri, endi men o'ldirgan, mermidi xullas. Qo'shnim o'ldirgan, to'g'rimi? Endi qo'shnim o'ldirgan. Yo'q, yo'q, bu seni uyingni oldida turgan. Ko'p gapirma, ish qil. Bo'lsa, bitta o'qda 3ta quyonni o'ldirdim. Kishi? Yo'q, meni otma. Nimani ko'rding? Meni otma, yo'q, meni otma. To'xta, otib tashlayman bo'lmasam. To'xta, ey. O'qim bor, ko'rding? Reklama qildi tezda. Texon Gamerga obuna bo'linglar. To'liq, to'liq. Texon Gamerga obuna bo'linglar, bo'lmasa meni otib tashlaydi. To'liq. Shu oy 100 ta bo'lishimiz kerak. Ha, like bosinglar, obuna bo'linglar, videoga komment yozinglar. Seni baribir otib tashardim kecha. Shuncha kreativga o'tganmisan? Yo'q. Ana endi o'ldi. Lekin qishloqini gapida jon bor, obunachilar. Qishloqini gapida jon bor. Suv ham ichmabman, ha. Suv ichmaganimga qaranglar. Maza qilib ichdim. Endi men o'ldirgan edi. Sizlar ham obuna bo'lib, like bosmasanglar otib tashlayman. Xullas, narsalar joyiga qo'yib qo'yamiz. Xayr. Wherever you go, that's where I'll follow.